Yo'qmi? Oh, hamma joyim tuman bo'lib ketdimi? Yo'q, salom bola. Men sizlar bilan Faki Akayman, do'stlar. Bugungi videomizda biz nima qilishimizni bilmaymiz. Endi biz sarguzasht qilamiz, Dizi. O, salom. O, nima gap? Dizi. Yo, yo. Nima bu? O, qoch. Qoch. Oh, qo'lim qaltirab qoldi. Bolalar, nima bo'ldi hozir? Bola, ko'rib turganlaridek, bugun qanaqadir 13-qishloqqa la'nat bosdi. Bugungi videomizda endi biz nima qilamiz? Biz Dizi bilan bash uyda qolib qolib ketdik. Va mani qo'lim qaltiryapti. Dorim ichib olishim kerak. Bizada fonarlarimiz yo'q. Ketdi, yo'q. Dizi, Dizi. Voy, oyni qara, oyni qara, voy. Oyni qara. Voy, vahshiylarcha bo'lib ketibdi. U mana bu qishloq nima qilyapti? Ey, qishloqim. Ey, o'lib qolganmi nima? Ey, uxlasang bo'lmaydimi? Kechqurun bo'ldi-ku. Bu yoqqa nima qilyapsan? Menda ham bor edi. Mana, o, fonarni qara. O, yur, o'rmonga borishimiz kerak. Menimcha, men tushimda o'rmonni ko'rdim. Tushimda o'rmonda biz ketayotgan edik. Ketdik, biz menimcha o'rmonga borishimiz kerak bo'ladi. Man urganim yo'q, nima bo'ldi? Sen fonaringni yoqib ol, batareyka tejalishi kerak. Oh, do'stim, qizil qon bo'lib ketdi. Voy, voy, qishlog'imiz qani? Qishlog'imiz yo'qotib qo'ydik, ketdik, ketdik. Endi biz o'zimizga boshpana qidirishimiz kerak. Mana shu yaqin yurada, atroflarda uylar yo'qmikan? 13-qishloq la'natlandi. Endi biz qayoqqa boramiz? Oh, mana bu yerda soy bor ekan, soy. Yo'qotmaysan, yo'qotmaysan. Bo'ldi, ketdik, ketdik. O, fonaringni yoqib ol. Biz 13-qishloqqa mayli qaytib boramiz topib. Mana shu yaqin atroflarda bo'lishi kerak. Bo'ldi, sizlar like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, bizlarni tirik qolishimizni istasanglar. O, ana u yerda yalmog'iz, yalmog'izdan qochishimiz kerak. Tezroq bo'l. O, mana yugurish animatsiyalari ham bor. Ketdik, ketdik. Dizi, Dizi, bo'la qol. Qanaqadir vahshiylarcha. Yur, yur, tezroq borishimiz kerak edi. Uyimizga boramiz, tezlash, tezlash. Balki seni uyingda tunab qolarmiz, nima deysan? Bu qara, hamma joyni qon bosib ketdi. Orqangga bir nazar tashla, bu. Hamma joy qon. Xavotir olmay kiramiz. Bilmadim, mana shu yerda o'yinni kuzatib turamiz. Zombilar ham bizga hujum qilmoqda. Yo'q. O'yin. Bizga nimalar bo'lyapti? 13-qishloq la'natlandi va virusga chalindimi? Yo'q. Nima? Kim sen uryapsanmi? Menda hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q ekan menda. Ber, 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 nimadir chop-chop ish qilib turaman. Ber. Ha, bo'ldi, baland bo'ldi. Nima bo'ldi? Bo'ldi. Sudrab ketdi. Yo'q. Balki chiqish kerak emasdir. Yur, chiq, chiq. Qo'rqoq bo'lmaylik. Sudrab ketdi. Ana, bunaqa, bunaqa. Nima uchun sani? Nima uchun faqatgina sani? Nega? Qani? Qani? Yo'q, nima edi? Voy, nima bu? Qo'lda la'natlangan qishloq ekan bu. Yo'q. Bu 404. Qoch! Kimdir urdi? Bu 404. Qochish kerak. Bu 404, 404, 404dan qochishga qayoqqa qochib ketding o'zi? Qoch, qoch, qoch. Qani, hech narsa yo'q. Voy, voy, bu o'rgimchi. O'rgimchilar ham hujum qilyapti bizga. Nima bo'lyapti o'zi? Qishloqqa nimadir bo'lyapti. Qanaqadir ovozlarni eshityapsanmi? Tezroq ozgina, ozgina, ozgina dam olishimiz kerak. 1 hour later. O, Dizi kimlar bilandir urushyapti, Nima bo'ldi? Nimadir turibdi. Qani? Qo'ydi. Qo'limda hech narsa yo'q-ku. Yo, mana qara. Ko'zlar. Voy, ko'zlar yonib paydo bo'lib qoldi. Ketdik, ketdik, ketdik. Qoch, qoch, qoch. Hamma joy tuman bosib ketgan. Mana bu qishloq aholisi yaxshimikan? Qishloq aholisidan biza xabar olishimiz kerak. Yo, yo, ko'zimni dingillab yubordi. Qotdi. Ko'zimni dingillatdi ko'z. Qanaqadir fonaringni o'chir, ko'zim. Ko'zim og'rib qoldi. Ket, ket, yana nimadir qildi. Wow! Nimadir bo'ldi. Oh, qoch, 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 qoch. Oh, oh, do'stlar, ko'rdinglarmi nima bo'layotganini? U 13 la'natlangan qishloqqa aylandi. Endi biz nima qilamiz bo'ldi? Sizlar kanalga like bosib obuna bo'ling bizlarni qutqarish uchun. Qani unda go, yana. Go, go, rosa qo'rqinchlik. Ketdik. Oh, nima bu? Qoch. Qochdik, qochdik. Bizga ko'z tekkan yoki qishloqqa. O, mana sekin yurish qolmadi. Nega sekin yurish effekti? Voy, skelet, sol uni, sol. Skeletga kuchimiz yetadi har qalay. Uni suyagi tushdi menga. Lekin menga suyak kerak emas, bo'ladi. Nimada ovoz kelyapti? O, o'yini qara, xuddi bizni qidirayotganga qara. Ey, nima qilyapsan? O, fonarni chap qo'liga ushlab olsang osonroq bo'ladi. Fonar chap qo'liga ushlasang bo'lar ekan. E, ha, bo'ldi, ushlandi, ketdik. Bitta qo'lim bo'sh, bitta qo'lim. Voy, skelet, qoch. Zarar qiladi. O, skelet. Уже. Biz что-то hech narsa yo'q. Mana o'ldirib kerak. Qishloq aholini himoya qilish kerak. Bibi, bibi. Qishloq aholilari bizga kerak. Ya, bu nima bu la'nati? Farqi yo'q. Nima qilishdan qat'iy nazar, biz faqatgina bittadan o'shalarni. Oy, bizni qidirayotgandek go'yo. Osmondan kimdir uryapti. Oy, yonimda. Oy. O'lib qolma, o'lishga harakat ham qilma. Nimadir yeb ol, nimadir yeb ol. Ana u yerda ko'zlar, balki ko'zlarning yoniga borib ko'rishimiz kerakdir. Yo'q, eshitdingmi? Uy, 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 urdi. Ha, urgan tegi. Eshikni och. Qara, yo'q, yo'q. Yo'q. Nima qilyapsan? Bashanaga qarab. Mana nonim bor ekan, non. Mana qilicham bor ekan aytgandek. Xo'sh, xo'sh, bir suv ichib olay. Mana kuchli batvoqni negadir. Yo'q, urangni. Qara, qara, yordam, yordam. Voy, Jisi. Jonim kam qolganda o'lib ketarsan. Boshqa nima qilasan? Do'konda nima qilasan? Tezlash, tezlash. Voy, mana bu yerda nimadirlar, men qishloqdan uzilmayman. Vahshiylarcha, u nimadir bo'ldimi? Man tarafda xavf yo'q. Manga hujum qilishdi. O'lma, o'lma. O, tag'in zirhligiga duch kelibsan. O. Vahshiy tun. O, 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 o. O'ldirdim yana bittasini. Qo'llarimda почти kuch qolmayapti. Ana yo'lda o'lguncha biz qochishimiz kerak. Mana villageni men tekshirishim kerak. Village, yaxshimisan? O, qishloqqa yaxshimisan? Ko'ryapsanmi? Bizda nimalar bo'lyapti? Senga ham qo'rqinchli tuyulyaptimi? Ha, qo'rqib ketyapman, Feki. Bizni qutqar, iltimos. Bu qishloqqa la'nat tegdimi deyman. Iltimos, bizni qutqar. Mayli, qo'ldan kelgancha qutqarishga harakat qilaman Dizi bilan. Tushunyapsanmi? Sen mana shu yerda, mana bu yerda zombi. Qara, Dizi, Dizi. Oz qolgan deya. Ketdik, ketdik, surish kerak. Ovqatim bor. 64, 43 ta nonim bor. Zombilar. O'ldiramiz uni. Yaxshi ham hardcore emas. Survival, bolla, bolla, bizda nima birlar bo'lyapti boru. Что-то bu qishloq g'alati, не то. Voy, bizada qanaqadir narsalar bo'lyaptimi, tushunmayman. Qilichimni ko'tarib, salam so'yaman, ketdimmi? Opa, sakrab-sakrab yuramiz. Qo'rqish yo'q senlardan. Mana bu yerda creeper portlasa qishloqni yo'q qilishi mumkin. Shuning uchun biz ulardan qo'rqamiz. Voy, kelyapti creeper. Creeper portlama, qishloqlar. Mana ham batareykam kuch kam qoldim. Yo'q, mani batareykam o'chdi почти, o'chmadi. O'rmonga kirib ketdik. Biz qishloq tomonga ko'proq e'tibor berishimiz kerak, qishloq. Uy, molxo'r, donjur. Uni kim qo'yib ketdi? Yo, bolalar, bu nima bu? Bolalar, tushunadiganlar aytib ketsin kommentariyada. Bu nima bu? O'zi bu qishloqqa nimadirlar bo'lyapti. Buni sindirsa bo'larmi? O'z bir sindirsam bo'lar ekan. Kirgan bilan sindirib qo'ychi. Ol, ber, ber, ber menga. Ber menga nima ekan? Ko'rib chiqing. Quruqlikchi. Kage deysan? Kage, kage ekan. Nima edi u? Kage. Bu qonda tushib ketaverma, nima qilyapti qonda? Qonda temirlar bor. Yurib ket. Menimcha la'natdan qutuldikmi deyman deb boru. Уже horrorlar yo'q, lekin bir ikkita sinoatlar bor. Ha, mayli. Bir gap bo'lar. Uyga kirib chiqaychi. 5 minutga dam olaman men 5 minutga. Endi sen qorovullik qil. Bum. Ah, uyqu kelmadi. Mana nimadir bo'lyapti. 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 Qanaqadir vahshiycha ovozda yana yengillashgan, takomillashgandek. Sen joning ketaveradi. Qishloqni yaxshilab tekshirish kerak, boshqa hech narsa kerak emas. Suv ko'rindi ko'zimga. Boshqa hodisalarning hammasi joyida, joyida. Faqat yursan, faqat yursan. Boy nimadir ovozi eshitildi. Balki qulog'imga eshitilgandir. Yo'q bo'lamiz, yotamiz. Stop, stop. Men aniq bilaman, bu aniq Shoshamurodning ishi. Shoshamurod la'nati. La'natlar. Bunday bor. Ana ba'zi yotog'imizda paydo bo'ldi. Skelet ham. O'ldirdim skeletni. Nihoyat mana shu uyda la'natlayapti, mana shu uyda. Undan oldin o'lib qolmasam agar. Yo, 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 la'nati, la'nati, la'nati. Yo, Ko'rgansan, yoningga ketyapti. Qotish, qara yuribdi, orqamdan ketyapti. Voy, la'nati, la'nati. Qara orqamdan ketyapti. Yo, qara, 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 voy, voy. Chiqo, bu voy. Voy. La'nati qara. Bu. Ma. Buni jonim endi. Mana payda qilichimsizni. Sani olmoqni qilib o'ldirdik. Yes. Mana bu yana paydo bo'ldimi? Nimadir yana chakmayapti. Nimadirlar bo'lyapti. Hatto zombilar yana. Qara, uyimizdan kimdir anaqa chiqarib turibdi xuddiki. Uyimiz ichida hech kim yo'qmi? Ana la'nati ham yana chiqib qolsa qo'rqib yuragim dosh bermaydi. Dosh. Qara, xavfsizgina o'tirishingni qara. Eshikni ochib qo'y, eshikni. Oy, bu ko'zni. O'ch, chiqoq. Eshikni ochib qo'y. Och, analarni o'ldirib yuborlar, jonim qarib bo'ldi. Voy, nega ovqat yegim kelyapti? Jonim ketyapti. Mashinani sindirib, u qara qanaqadir, qanaqadir izni tushib qolibdi bizaga. Qara, qara, qo'yga qara, qo'yga qara, qo'yga qara. Bak ko'pdi menga. With you smile? Sen bu kere geç çık. Bak. Vay. Voy do'dir, giravat qo'ymamidi? Boya mana shu yerda o'tib qolganmidik? Buloqo. Buloqo, kir. Nima? Qayerga boramiz? Menga yo'lni ham aytmading-ku. O'zing qayerda qotibding? Ha, menga yopdi. Yo, yo, bulochilar, Serena. O, Didi qanaqa chiqib ketdi? Kamerani. Ne o'ldirmayapti? Nega o'ldirmayapti? Nima? Nega qattiq? Nima dedi? U mani to'lgandan keyin yurar ekan. Qara, mani to'lgandan keyin yurar ekan. Kir, Disi, Disi, Disi. Uyingga. Yur. Nima deb bo'ldi? Qoldi. Yomon tomonga o'zgaryapti mana bu. Hozir mana strelkalar to'lgandan keyin o'ldiradi. Yur. Qoldi. Kim urdi mana? Zombi urdi. Qara, Tezroq yonimga so'tra olishimiz kerak ekan. Va kelajagini barbod qilamiz. Nimadir nimada bor? Manimcha bu bundan foyda yo'q. Tamom bo'ldi. Nega? Nima dedi chatda ko'rdingmi? To'xta, bizani urmayapti, balki bizga yordamchi. Voy, jinni o'ldirib qo'yding uni. O'ldirib qo'yganing nima? Uy, mana bu qanaqa damlamalar tashlab tashladi. Uy, qanaqa narsalar tashlab tashladi. Shu la'nati. Oldin uyi ba'zi kirib oldim. Bunkering ham yo'q. Qara, menga qanaqa sirenani kallasi tushdi, men kiya olmayman. Ye, tuvalet kallasi. Yo'q, uni o'ynayman, yo'q, mana qara. Bo'ldi, bo'ldi, mana qaranglar. Uy. Yo, what the. Voy, onangni. Mana bu chiqmadi. Nima urasan? Qara, ovqatim hamma narsam kam qoldi. Bunga ham yo'q demanman. Hozir mani qilichim sinadi. O'rog'i ham topor edi. Oh, wow. Yoningdan aytib, yana kirib ko'ring. Qattiq yurgan ham birovga. Nima bu? Bu menga qobiliyat chiqadi. Bu yerdan temirdan topish kerak. Men ketmoq bilan jang qilaman. Ketib tashqariga chiqish kerak. Uchta bir uchta. Qani bir o'ldirib ketadi. Nima tarmog'i chiqqan ham yo'q bo'ladi. Xo'sh, 13 qishloqni. Yo'q, qilmas kerak, yo'q, mana. Yo'q, men qo'rqayapsanmi? Yaxshimisan? Ha, yaxshi ehtiyot. Bo'ldi. Yo, onangni ham yuring, mana qara. Mana qara, mana qara.